Assalomu alaykum, hurmatli Minivan City kanali a'zolari. Sizlar uchun yana bir yangilik topib qo'ydik. Hyundai Grand Starex, 2009-yil bo'ladi mashinamiz. Akamiz o'zidan barcha ma'lumotlarni olamiz. Mashinamiz minivan, dokumentda ham o'zi ham 9 kishiga mo'ljallangan. Bu yoq orqasida bitta дополнительный сиденья lari bor ekan, o'shani qo'shib berishar ekan. Hozir sakkiztalik qilib qo'yilgan сиденья lar общий. Ichlari juda ham keng. Orqa tomondan ko'rinishlari. Yili eski bo'lgani bilan mashinamiz o'zi zo'r состояние da saqlanib, zo'r turibdi, akalar, вообще. Olgan odam maza qilib haydaydi. Turizmga deysizlarmi, boshqa joygami? Ketaveradi bemalol. Holatlari. Aka, mashina 2009-yil dedik. Nima propan, metan, nima установка qilingan? O'zi dizelda yuradi. Shaharda расход unda katta emas. Shaharda 11 ta, 12 ta yeydi, trassada 9 ta, 10 ta yeydi. Расход lari 9 ta, 10 ta ekan. Balonlarni hozirgina yangi taqibdilar, masla ekan balonlar. Mana Sergelidan hozir olib chiqdim. Uzog'i mana kilometr yurdi balon. Akkumulyatori mana bir hafta oldin qo'ygan. Bir hafta oldin, ha? Полный шумка qilingan, ha, mashinamiz, aka. Freon, yangi freon qo'yilgan. Ichi холодильный bo'lyapti-da, konkret. Konditsionerlari zo'r ishlaydi. Shuni просто kattaroq olmoqchiman. JAC Sunray olmoqchiman. Shu uchun mana shuni kichkinaroq mashina sotib, kattaroq mashina olmoqchiman deb. Shu uchun sotyapman. O'zim yomon yaxshi ko'raman shu mashinani. А так sotiladigan mashina emas. Пробег nechi bo'ldi, aka, bunda? Ha? Пробег nechi bo'ldi? Пробег 330 ming bo'ldi. Lekin motor уже yangi turibdi. Motor yangida, ochilmagan. Motori yangi turibdi. Краска qanaqa, aka, bunda? Краска toza. Краска toza, 100%. Evakor bosilgan. O'zi почти hech kimda bo'lmaydi. Evakor originalda bosilgan. Birka ham qayerdadir bor. Mana shu туфта emas, именно original evakor. Чехол tiqilgan, tagida кожа, кожа ham ideal. Кожа ham ideal. Кожа larning состояния lari. O'rtoqlar, mashina ideal holatda. Bemalol akam o'zi bilan, bemalol egani o'zi bilan bog'lanasizlar. Aka, nechi pulga baraka qilamiz buni? O'zi 18 ming OLXda turibdi. Ну, mana shu manga, aka, video avvallik qo'yib beraman, 17 mingga beraman-da. Ha. Bizani kanalimiz a'zolari uchun 17 mingga Hyundai Grand Starex. Чётко mashina, akalar, bosib yuboradigan joyi, bemalol bosib yuborsanglar bo'ladi. Aka, telefon nomeringizni aytib o'ting. Nomer 90li 970 41 88. Ismim Ayrat. 90lik 970 41 88. Akam Ayrat akamiz bilan bemalol bog'lanaverasizlar, akalar. Xudo xohlasa, faqat kechki payt 10-11 dan keyin bez taqvimiz. Kanalimizga like bosib, izohlarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Albatta, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, azizlar.